Qabringizga yo'l olaman. Yo'l yo'lakay onamga deb gul olaman. Endi sizni tushlarimda ko'ra olaman. Dunyolarga to'ymay ketgan onama. Xazon bosgan qabriston yo'laklari, yo'laklarda yuragimning bo'laklari. Eslatadi Tek Studio. ro'mollari, ko'ylaklari, bir umrga armon bo'lgan onama. To'yu hasham marosimga borardingiz. Yaqinidek duo qilib turardingiz. Har insonni ko'nglin birdek olardingiz. Jon kuyarim, mehribonim onama. Bevaqt kelgan dardlar sizni qiynadimi? Och bo'ridek tanangizni chaynadimi? Uzun tunlar sizga orom bermadimi? Qariganda dardlar chekkan onama. Madoringiz qolmaganda yuragini, igna bo'ldi tanangizni ko'rgani. Menga og'ir yoningizda turgani, bemorlikda gulday so'lgan onama. Tog' qulardi onajonim sabridan, nolimasdi Xudo bergan dardidan. Chidolmasdi ignalarni zarbidan, olib ket deb zor yig'lagan onama. Borar edi har kun sizni ko'rgani. Armon qoldi yuragimda qolgani. Kuch qolmadi so'nggi kunda borgani, ko'z oldimda guldek so'lgan onama. Anglab yetdim ne bo'lganini ko'zlaridan, tanam titrar shifokorning so'zlaridan. Osmon yonar, osmon yonar qizingizning bo'zlaridan, olis yo'lga safar qilgan onama. Namozimda sizni duo qilar edim. Allohimdan sizga umr so'rar edim. Onam hali o'lmaydi deb bilar edim. Bir oh deya joni chiqqan onama. Kutib-kutib ko'zingiz to'rt bo'lgandir-a? Jon chiqmasdan bo'g'zingizda turgandir-a? Yo'lim kutib sabringiz ham to'lgandir-a? Rihlat sari safar qilgan onama. Orzuyingiz Samarqandni ko'rish edi. Nasib qilsa hajga safar qilish edi. Niyatingiz hoji ona bo'lish edi. Orzular armon bo'lgan onama. Xazonizga havolar ham bo'lib salqin, yomg'ir yog'ib osmonlarda chaqar chaqin. Eng suyukli nabirangiz to'yi yaqin, to'ylar ko'rmay ketgan meni onama. Topolmayman keng hovlidan izingizni. Hech bo'lmasa sog'inganda yuzingizni, tushlariga kirib turing qizingizni. Dunyolarga to'ymay ketgan onama. O'lar inson Allohimning aytgan kuni. Banda nochor oldindan hech bilmas buni. Uchrashamiz qiyomatda mahshar kuni, diydor endi qiyomatga qoldi ona. Muallif Sevara, ijroda Bibisora.